Hayotdagi omadimiz ko'p holda bizning aql idrokimizga bog'liq. Mental arifmetika bu san'at va aql idrokni rivojlantiruvchi dasturlardan hisoblanib, bugungi yurtimizda ham u bilan shug'ullanib kelayotganlar soni ko'payib bormoqda. Buni Buxoroda tashkil etilgan navbatdagi respublika ochiq chempionatidagi ishtirokchilar sonining ko'pligidan ham anglash mumkin edi. Musobaqamizda shu respublikamizda barcha viloyatlardan Qashqadaryo, Qo'qon, Andijon, Navoiy, Samarqand viloyatlaridan o'quvchilar ishtirok etyapti. Musobaqamiz 3ta yo'nalishda olib borilyapti. 3ta yo'nalish bo'yicha har bitta yosh bo'yicha o'quvchilarimizni bilimini sinab, ularni sinovdan o'tkazyapmiz. Matematik amalni miyada kalkulyatordan ham tezroq hisoblab berilgan topshiriqlarni birinchilardan bo'lib bajarishga kirishgan bu bolalar g'oliblik uchun kurashishmoqda. Buxorolik 6 yoshli ishtirokchi Madina ham kuchli uchtalikdan o'rin egalladi. Men 6 yoshda bugungi musobaqada qatnashdim. Faxrli 3-chi o'rin olib keldim. Bundan xursandman. Kelajakda yaxshi o'rinlarni egallayman. Musobaqada o'ziga ishonuvchan va qiyinchilikni yenga olish qobiliyatiga ega bo'lgan ishtirokchilar berilgan topshiriqlarni ishtiyoq bilan bajarishdi. Men Qarshi shahridan kelganman. Mental arifmetikaga 2 yildan beri boryapman. Men misollarni tez ishlashga erishdim. Katta-katta yutuqlarga erishdim. Bugun ham men Buxoroga musobaqaga keldim. Men Navoiy viloyatida yashayman. Men ko'pgina mental arifmetika musobaqalaridan o'rinlar olib kelganman. Keyin esa bugun ham bilimimni sinab ko'rish uchun mental arifmetika musobaqasiga Buxoroga keldim. Men 9-10 yoshlar musobaqasida basic yo'nalishda qatnashyapman. Bu kabi musobaqalar bolalar bilimini yanada oshirishga xizmat qiladi. G'oliblar tashkilotchilar tomonidan munosib taqdirlanishdi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.